Endi unday emas-da. Uyat. Yo'q, noto'g'ri tushunmang. Men shunchaki muzlatgichni sozlamoqchi edim. Yashirinmadim. Gap shundaki, farzandi uchun 25 millionga yaqin aliment pulini to'lamay yurgan ota ijrochilardan qochib, xuddi mana shunga o'xshash muzlatgichning orqasiga yashirinib oldi. Og'ayni, endi unday emas-da. Ma'lum bo'lishicha, Qarshi tumanida yashovchi 30 yoshli otaga bir nafar o'g'il farzandi uchun aliment to'lashi belgilangan. Majburiy ijro byurosi xodimlari tomonidan ogohlantirilishlariga qaramasdan ota alimentni o'z vaqtida to'lamaydi. Uning qarzi esa 24 million 786 ming so'mni tashkil etmoqda. Shundan keyin qidiruv tadbirlari davomida erkakning yashash xonadoni ko'zdan kechiriladi va u oshxonadagi muzlatgichning ortidan topildi. Ma'muriy materiallar rasmiylashtirilib, jinoiy ishlar bo'yicha Qarshi tuman sudiga yuborildi hamda joriy yilning 12-yanvar kuni sud tomonidan unga nisbatan 15 sutga ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Shu o'rinda ayrim qo'shtirnoq ichidagi otalarga muhim eslatma: qayerga yashirinmang, baribir bir kuni fosh bo'lasiz. Undan ko'ra o'zingizni uyatga qo'ymay, farzandingiz moddiy ta'minoti uchun burchingizni bajarib qo'ying.